salom dahshat armiyasi hamza chimayev g'alabasidan keyin press konferensiyasini tarjima qildik press konferensiya qiziqarli chiqqan bitta dahshat layk bosing yangi bo'lsanglar kanalimizga obuna bo'linglar eksklyuziv dublyajlar faqatgina bizda janga siz bilan birga bo'ldik siz uchun bu ikki soniyali ish biz uchun maqsadimizga erishish uchun katta motivatsiya hammalarga rahmat man bo'lsa boshladim yo bir yb hamkorligida tayyorlandi siz bu yerda topli matchlar topleplar va matchlarda g'olibingizni aniqlashingiz mumkin kommntariyada yozilgan ssilka orqali o'ting yoki xohlagan joyingizga yangi registratsiya qilib bizni promokod daxshati med yozsangiz sizga eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin o'n million so'm beriladi hamzad g'alaba bilan tabriklayman sani ko'rganimizga ko'p vaqt o'tdi butun hafta xavflimanen kuchliman deganding va robertni finish qilaman deganding jang shunday bo'lishini kutgan edingmi ha man buni ustida ishlagan edim bizda jangga reja bor edi uni yerga o'tkazish finish qilish ammo bu сyюрpriz emas ya'ni man hammani xohlagan odamni o'tkaza olaman mana shu hammasi o'zini og'zini rasmga qo'ydi uni tishlari sinib ketgan ekan va jag'i ham san buni ko'rdingmi va bu haqida nima deb o'ylaysan ha man bu yerga kelishimdan oldin buni ko'rsatdilar uni jag'i bilan muammolar borligini ko'rdim men kimnidir jag'ini sindirmoqchi emas edim ammo bu mani ishim ya'ni odamlarga og'riq beraman o'zimni baxtli qilaman va oilamni baxtli qilaman demak san buni bilganding hamman bo'g'ganimda unda og'zlarni his qildim va danovay klenkadan chiqayotganingda oldingga keldi u sanga nima dedi tabriklayman dedi ha va endi ko'p odamlar kamarga jang qilishingni xohlamoqda ya'ni sho o'tib ketib san bu haqda so'raysanmi chunki muxlislar buni xohlaydilarku birov ma man aytganimdek muxlislar u yerga boradilar keyin bu yerga keladilar ular bunga arzimayman deganlar ya'ni kasal bo'lganimda va shunday o'xshagan narsalar bo'lganda ammo man finish qilsam yana ular manga qaytib keladilar man muxlislardin ortiqcha eshitmayman bilasanmi man, 96, man ma, gala, bu uchun boraman chunki farqi yo'q shonmi drikusmi oldinlar aytganman nima bo'lishini ko'ramiz man tayyorman hamma narsaga hamza san haqingda odamlar juda ham tez charchaysan shoshilasan deydilar va bu haqda nima deb o'ylaysan nega 2020 yildan beri odamlar bu haqda gapiradilar Men bilmayman ammo o'n to'rtu nol bu man hamza chimayev birinchi raund oxirgi raund ikkinchi raund birinchi soniya birinchi daqiqa nima farqi bor agar men g'olib bo'lishni davom etayotgan bo'lsam va ellikda bizda yangi hamza juda ham tinch o'zini yig'ib olgan hamma bilan yaxshi munosabatda muomalada man har doim shunday edim ammo sanga yomon gap aytsalar uni shunaqa eshita olmaysan chunki rob zo'r bola zo'r odam zo'r chempion oilam deydigan odam man unga har doim tenglashaman va hurmat bildirdi manga kimdir manga hurmat ko'rsatsa man uni o'n barobar ko'p hurmat qilib qo'yaman agar kimdir manga yomon munosabat qilsa man unga eng yomoni bo'laman ufc sen kimni beradilar deb o'ylaysan san reytingda ko'tarilasan to'rtinchi president urding ufc kimni beradilar va o'zing kim bilan jang qilmoqchisan Ma ba, lab, man hamma bilan jang qilmoqchiman va pul ishlab oilamni baxtli qilmoqchiman drikus va Shom bilan xuddi shunday ishni qila olasanmi Men bilmayman hozir hech narsa ayta olmayman man qandaydir mutaxassis yoki buni qila olaman -e deydigan odam emasman Men faqatgina o'zim zo'r qiladigan -e ishni qilaman -e balki shundaydir balki boshqacha bo'larman bilmayman aslini olganda -e ufcd uni hamma raqiblaridan ko'ra tezroq uni finish qilgan jangchi bo'lish bu qanday bu juda ham zo'r har doimgidek g'olib bo'lish jangda g'olib bo'lish pulimni olish oilamga qaytish baxtli bo'lish onamni baxtli ko'rish va jangdan keyin onamga qo'ng'iroq qildim ular baxtlilar man baxtliman shunga zo'r hissiyot va albattaki bu normal va odatiy holat ko'pchilik odamlar senga jangdan oldin shubha qildilar chunki san press konferensiyada mag'lub bo'lsam mag'lub bo'laman deding oldin bo'lsa hammani o'ldiraman yo'q qilaman der eding dereding bilasanmi man oldindagi yosh emasman mani yoshim yigirma to'rtda emas mani yoshim yaqinda o'ttiz bo'ladi va nimadir deyishdan oldin o'ylashim kerak manda kichik o'g'lim bor u meni kutadi shunga man unga yaxshi o'rnak bo'lishim kerak va ba'zilarda o'sha payt şəpəyid... man ko'p narsalarni noto'g'ri aytganimni bilmas edim man tarixni eslayman shunga bu ishlarni noto'g'ri qilganman ammo biz o'rganamiz endi man har doim nimadir deyishdan oldin ko'p o'ylayman ota bo'lganingdan ke, yeah, keyin hammasi o'zgardimi ha albatta albatta bu menga katta motivatsiya beradi ko'proq pul topgim keladi va bolalarimga zo'r hayot yaratmoqchi bo'laman adisanya strikland kimni tanlagan bo'larding kamarga bo's bilan jang qilaman Men bilmayman man uchun adesany yaxshi pullik jang bo'ladi unda shodan ko'ra katta sim biz bilan zalda trenirovka qilganmiz shunga bizda tugallanmagan -e ish bor bu yaxshi tarix bo'lgan bo'lardi shunga ko'ramiz hammasi qanday bo'ladi san orqadagi zaxvatga o'tganingda uni jag'ini sindirishingni bilar edingmi yoki faqatgina bo'g'uvchi uslub qilib uni mag'lub qilmoqchi edingmi yo'q albatta sindirmoqchi emas edim man bo'yinni no olmoqchi edim va bilasanmi hamma juda ham tez bo'ldi va bu payt uni jag'idan ovoz chiqdi va man nima ekanligini tushundim va uni jag'i singan ekan husan majlimov qanday murabbiy deb o'ylaysan ya'ni o'zbekistondan man u yerda dubayda bo'lsam har doim u bilan trenirovka qilaman husan manga har doim zo'r murabbiy bo'lgan unda yaqshi o'quvchilar bor yaqinda uni o'quvchisi a chempion bo'ldi bu juda ham zo'r va husaynga katta hurmat va katta rahmat zo'r bola o'zbekistonda manda o'zi ko'p do'stlarim bor va zo'r hurmatga loyiq bolalar bor ularni hammasiga katta rahmat drikus chempion haqida fikringni bildir uni greplingi haqida ham siz nima deb o'ylaysiz bolalar man robert utigni yo'q qildim rob bo'lsa drikusni yerga o'tkazgan agar rob uni yerga o'tkqazgan bo'lsa uni ahvoli salomu alaykumsalom alykum agar drikus <laughs> va shon revansh qilsalar kim g'olib bo'ladi deb o'ylaysan man oldin ham aytganimdek menga shu savolni bergandilar jangdan oldin Men drikus tomonda bo'laman chunki unda kamar pullar ishladi va ko'proq pul olmoqchi manimcha va motivatsiyaga ega shon ko'p narsalardan o'tdi ko'p ishlarni qilishni xohlaydi deb o'ylayman ammo bu man o'ylaydigan narsa balki hammasi bunday emasdir daxshat m kanali uchun tarjima qilindi iltimos bunda eksklyuziv dublyaj uchun bitta dahshat like bosing yangi bo'lsangiz kanalimizga obuna bo'linlar siz uchun bu 2 soniyalik, biz uchun bo'lsa keyingi videolarni chiqarishga katta motivatsiya bosgan bo'lsangiz rahmat